Samarqand shahriga hadya etilgan turli kitoblarni aynan mana shu yerda joylashgan muzeyda tomosha qilishingiz, ko'rishingiz va tanishish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Biz ayni vaqtda Samarqand shahrida joylashgan Ulug'bek madrasasidamiz va bu yerda o'sha olim yulduzlarni tekshirgan va qaysi tur ma'noda bu o'sha O'zbekistonga tashrif buyuradigan sayyohlar uchun juda qiziq mavzu. Va bugun bu yerda ko'rib turibmiz juda ham ko'plar sayyohlar mana shu yerga tashrif buyurishgan va har bir sayyohlar o'zlarini qiziqtirgan ma'lumotlarga ega. Masalan, bugun bu yerda yaponiyalik deymizmi, fransiyalik deymizmi, barcha mehmonlarni, sayyohlarni ko'rishimiz mumkin va ular bemalol ma'lumotlarga ega bo'lishadi. Biz ayni vaqtda Samarqand shahrida joylashgan Doniyor payg'ambarning ziyoratgohidamiz. Bu insonni to'rtta o'sha din vakillari o'zlarini payg'ambari sifatida ko'radi. Kimdirlar Doniyor payg'ambari, yana kimdirlar esa Daniel deb aytadi. Mana shu muqaddas insonni tan olgan. Ziyoratgohning ahamiyati yana bir tarafi bu yerda suv bor va bu suvni ham qaysi bir ma'noda o'zingizni maqsadiga niyatlaringizdan aytib bemalol iste'mol qilib ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Biz ayni vaqtda shohizinda majmuasidamiz va bu yerni ko'zdan kechirib tirik shoh deb degan ma'noni anglatadi va bu yerga kirib borishingizda o'sha kattakon zinaga guvoh bo'lasiz va shu bilan bir qatorda juda ham ko'plab qabrlarga ham aynan mana shu yerda o'zida guvoh bo'lishingiz mumkin. Ma'lumotlarga qaraganda aynan mana shu qabrlar Samarqand shahrida yashab o'tgan buyuk insonlar, ulamolar, donishmandlarni qabrlari ekanligi mana shu bugungi bizni o'sha gidlarimiz tomonidan aytib o'tildi. Umuman bu yerda nafaqat o'sha qabrlarni ko'rishingiz va o'sha qadimiy naqshlarni ham bemalol ko'rishingiz imkoniyatingiz bor va bu yerda o'sha bir nimani alohida aytib o'tishimiz kerak. Naqshlar bir-birini hech qachon takrorlamaydi va naqshlar bir-biriga hech qachon o'xshamaydi. Balki manzilni ham o'ziga yarasha bir ajralib turadigan jihati ham mana shundan iboratdir.
Biz O'zbekiston Respublikasining birinchi prezidenti Islom Karimovning ziyoratgohining qabriga tashrif buyuramiz. Bu ayni mana shu ko'cha ham Islom Karimov ko'chasi deb nomlanadi. Juda ham chiroyli tarzda bezatilgan. Darvoqa, mazkur ko'chada tasvirga olishingiz, suratga tushishingiz mumkin, lekin yuqorida, ya'ni ziyoratgohda qabrda afsuski fotoga tushishingiz yoki videoga olishingiz taqiqlanadi. Shu sababli biz hech qanday mobil telefonlarsiz, hech qanday fotolarsiz yuqoriga chiqib ziyorat qilishimiz mumkin. Sizga ma'lumot sifatida aytishimiz mumkin, mazkur manzilda O'zbekiston Respublikasining birinchi prezidenti Islom Karimovning otasi ham mana shu yerda dafn etilgan va bu yerda ziyorat qiluvchilar O'zbekiston Respublikasining birinchi prezidenti Islom Karimovni ziyorat qilish bilan bir qatorda uning otasini ham ziyorat qilish imkoniyatiga ega bo'ladilar. Darvoqa, mana shu ko'chada bemalol yurib fotoga tushishingizni maslahat beramiz. Biz Samarqanddagi Amir Temur maqbarasidamiz. Ma'lumotlarga qaraganda, mazkur bino 14-chi asrda bunyod etilgan. Bu yerga tashrif buyursangiz, e'tiboringizni tortadigan eng katta narsa mana bu qozonga o'xshagan kattakon tosh. Ma'lumotlarga qaraganda, mana shu tosh Amir Temur o'sha jangga ketishdan avval bu yana mana shu kattakon tosh anor suvi bilan to'ldirilgan va ayda har bir jangchilar o'sha jang vaqtida qondan qo'rqmaslik uchun mana shu anor suvidan ichgan. Yana bir taxminlar bor. Har bir o'sha harbiy askarlar urushga ketishdan avval har birlari uchun alohida bir tosh berilgan va toshni mana shu yerni o'ziga tashlash va tashlab yuborgan va urushdan qaytib kelgandan so'ng o'sha har bir o'sha askar yana bir o'sha toshni olgan va o'sha bundan anglatadiki necha nafar askarlar, ya'ni tosh qolgan toshlar necha nafar askarlar vafot etgandan darak beradi. Biz safarimizni, ya'ni sayohatimizni davom ettiramiz va navbatdagi manzilga yo'l olamiz. Samarqandga tashrif buyurib, Registon ansamblini ko'rmaslik qaysidir ma'noda gunoh bo'lsa kerak. Sababi bu O'rta Osiyoda juda ham tilga tushgan, umuman dunyoda tilga tushgan eng yaxshi, eng zo'r ziyoratgoh deb ayta olamiz. Masalan, Mirzo Ulug'bek, tillakor va shu bilan bir qatorda she'rlar ma'lumotlar. Bu yerda ishonasizmi, bir kunning o'zida 5000 ga yaqin sayyohlar tashrif buyurdi va o'ziga yarasha nima desam bo'ladi? Ulug'bek madrasasi va shu bilan bir qatorda Tillakor madrasasi va qolaversa Sherdor madrasasini tarixi haqida batafsil ma'lumotlarga ega bo'ldik. Mana hozir ham biz ko'plab sayyohlarni ko'rib turibmiz. Bu yerda xorijiy sayyohlar deysizmi? O'zimiz O'zbekistondagi ichki sayyohlar deysizmi? Barchasi mana shu yerni tasvirga olib, qaysidir ma'noda tezkorlik bilan ijtimoiy tarmoqlarga joylashga oshiqadilar. Biz ham ayni vaqtda ijodiy jamoamiz va shu bilan bir qatorda delegatsiyamiz bilan nima desam bo'ladi, mana shu yer haqida batafsil ma'lumotlarga ega bo'lyapmiz. Demak, biz bilan birga bo'ling va biz sayohatimizni davom ettiramiz. Biz bugun Samarqand bo'ylab eng diqqatga sazovor, eng go'zal manzillarni tomosha qildik. Darvoqa, biz o'z yaqinlarimiz uchun eng avvalo Samarqand noni va shu bilan bir qatorda bir-biridan joyib shirinliklarni ham oldik va nasib endi esa navbatni Buxoroga qaratishni rejalashtirganmiz. Biz yana Samarqandga kelishni asosiy maqsad qilib oldik va yana bir nechta o'sha diqqatga sazovor manzillar shu bilan bir qatorda ziyoratgohlarni ko'rishni o'z oldimizga maqsad qilib qo'ydik. Demak, biz bugun ko'rsatuvimiz va loyihamiz orqali ajoyib manzillarni, diqqatga sazovor joylarni ko'rishdik, ko'rdik va bundan keyin ham siz bilan ko'rishamiz. Sog' bo'ling.